İyi hamangiz ramazla. Ha bugün rolikimiz ne gibi ne kabat? Yani browser'da ne mi ne kuz yaşlı battı? Şu haqida gaplashamiz va bilolasizla. Unda like bat, please komentlaringiz qo'yli. Qani biz cho'zib o'tirmaymiz. Boshladik. Sizlarga ham game kerak bo'lsa, menga sizlarga game kerak bo'lsa arzon, qulay va tezkor o'zimizdan serverim aytib o'taman. Hozirgi paytda dan serverda 15% aksiya, ya'ni browser'da arzonroq aksiya. Bizaga murojaat qilinglar, bemalol olib beramiz, ishonchli va tezkor. Shaxsan o'zimdan aytib beraman. Xo'p, birinchi navbatda BrawlStars mega yashik, ya'ni yashiklar olib tushadi. Bu degani BrawlStars auditoriyasi 50% kichiklashgan. Lekin biz BrawlStarsga kirganmiz unaqa deb o'ylamadik, chunki BrawlStars shunchalik aqlli yo'l qildiki, mega yashikka 1 yil oldin nambara giroy tushirishni qiyinlashtirib qo'ygan edi. Oldingi paytlarda bir sezonda 8 ta, 9 ta, hatto 12 ta brawler tushsa, hozirgi sezonlarda 2 ta, 1 ta yoki vaypsi tushmasdi. Numanga shunaqa edi. Har sezon chiqamdi, har sezon oldingi giroy tushardi, 1 ta faqat. Xo'p, Brawl Stars shunaqa qilib bizda yashiklarni zeriktirdi va kerak emas deb topdi. Va shuning uchun azgincha auditoriya ushalib qoldi. Hozir polni auditoriya ushalib qolgan sababi bu Brawl Stars sovg'alari. Nu, keyin mana bir rasmni ko'rganingizdek, Tekin game'le tağım oynamayla bunaqa Tekin game berilmeyapti. Prosta tak, Brawl Stars bizaga 100 game berdi. Ya'ni sezon chiqqanligi 80 game plus hammaga 20 game beradi. Bu Brawl Stars juda ham katta ushab turdi. Ikki ham bizaga любой героyimizdan ochishimizga imkon berdi. Ya'ni kubokimiz azgincha balaroq bo'lsa, shunaqa shans bo'ldi. Nu, kimdir giroy ochdi. Ya'ni bu Brawl Stars o'rgatib oldim, anaqa-anaqa qilchilik kerak, shunaqa bo'ladi deb. No, ideya zo'r, hozirgi paytda giroy tushirish osonroq qilib qo'ydi, lekin bitarsan bilib qo'yli. Agar sizlar sezon ochib turib, kubokilarni tez ko'tarsangizlar, maksimum 3 ta lega ocha olasizlar. Lega deganimda, mifik deganimda 6 ta mifitski, 12 ta epikski ochishingiz mumkin. Agar sezon ochib tursangizlar, bu juda ham bomba degani, no normalni. Xo'p, o'shancha Brawl Stars'dan xafa bo'lmanglar, nu normalni qildi hozirgi paytda. Ikkinchi Brawl Stars game narxini 30 game narxini 25 mingga oshirib turib, 22 mingga tushirib qo'ydi. Как будто dantxim tushirilgan mumkin edi. O'sha kunning ertasiga shunaqa ham bizga sovg'alar berdi. Bu degani Brawl Stars bizdan sal aytibdi, ya'ni chiqib ketmasligimiz uchun sovg'alik kiritibdi. Ikkinchi Brawl Stars endi auditoriyasi chiqib keta olmaydi, chunki chiqib ketish iloji yo'q. Chunki hamma nima qiladi bilasizmi? Hozirgi paytda 15 kunlik sovg'a bor. Bu degani nima deb o'ylaysizlar? Nu, agar to'g'ri aytgan bo'lsangizlar, rahmat, komment yozib qo'yinglar nima deb o'ylaysizlarni. Bu degani, ya'ni Brawl Stars 15 kun sizlar har kuni qatnab 15 minut ichida kirib chiqishingiz mumkin. Bu degani 15 kun ichida zo'r aksiya bo'lsa, sizlar dant qilib olishingiz ham mumkin. Brawl Stars shunaqa qilib ushab qoladi auditoriyasini. Ikkinchi ushab qolish yo'li bu Brawl Stars juda ham ko'p narsalar, ya'ni bizaga 10 tadan oshuv profil, 10 tadan oshuv spray, 20 tadan oshuv pimpekla, ikki dafiga skillar qo'shildi. Nu, 3 ta heroy ham hisoblasak. Xo'p, o'shanchu Brawl Stars'a chiqib ketmanglar, bizning kanalga kirib, ya'ni bizning dan serverga kirib, dant qilinglar. Shunda sizlar dan serveringlar, nu, dan serverlidim men. Sizlarni dant, ya'ni dan turli kirib qolishingiz ham mumkin balkim. O'shanchu shoshilinglar, bizda arzonroq. Nu, o'zimga yomoncha zo'rlash, nu, zo'rlashmas. Ano chovut ki man ki dimi ama leke nu bo'ladi obunachilarim uchun arzon. Hammaga xayr. Xo'p, sizlarga o'zim Telegram kanalimni aytib o'tmoqchiman. Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar, chunki har hafta yakshanba kuni 30 game turnir bo'ladi. Ikkinchi video uchun yordamlashish uchun ham o'tib qo'ysangiz zo'r bo'lardi. Yangiliklar mana shu Telegramda chiqadi. Zephyr team nomi.